Assalomu alaykum. Hadislarda 124 ming payg'ambar yuborilgani haqida ma'lumotlar bor. Lekin Qur'oni Karimda faqat 25 tasining nomi kelgan. Ba'zilarimiz bu payg'ambarlar haqida Qur'ondan, hadislardan hamda Tavrot va Injil kabi ilgari kelgan kitoblardan biroz ma'lumotlarga egamiz. Lekin juda ko'p odamlar bu payg'ambarlar qaysi qavmlarga yuborilganini, qaysi zamonlarda hayot kechirganini va qayerlarda dunyoga kelganini adashtirib qo'yadilar. Ushbu videoda biz Qur'onda zikr qilingan 25 ta payg'ambar haqida, ular qayerlarga yuborilgani va o'sha yerlar bugungi kunda qayerda joylashgani haqida juda ham qisqa, ammo ibratli, xotirada qolarli qilib sayohat uyushtiramiz. Zero o'zingiz va farzandlaringiz yodda saqlab qolishi uchun qulay bo'lsin. Ularning barchalari xuddi bizga o'xshagan insonlar edi. Ammo Alloh taolo ularning nomlarini Qur'oni Karimda zikr qildi. Ularning barchasiga salovat va salomlar bo'lsin. Payg'ambarlarning birinchisi otamiz Odam alayhissalom. Birinchi inson va birinchi payg'ambar edi. Allohning amri bilan turli xil tuproqlardan yaratildi. Shuning uchun bugun odamlarning rangi va irqlari turlichadir. Farishtalar yerning turli joylaridan tuproq olib keldilar va tuproqqa suv aralashtirib shakl berishdi. Bo'ynidan yuqorisi, ya'ni bosh qismini esa Allohning o'zi hozirladi. 40 yil kutildi. Tuproq qotib, qurigan loyga, so'ng sopolga aylandi. Muharram oyining 10-kuni juma kunida Alloh azza va jalla u kishiga o'z ruhidan pufladi va har bir narsaning ilmini o'rgatdi. Allohning amri bilan farishtalar Odam atoga sajda qilishdi. Lekin Iblis alayhillani kibr qildi, bosh tortdi va jannatdan haydaldi. Odam ato jannatda o'z qovurg'asidan yaratilgan Havvo onaga uylandilar va ikkovlari u yerda biroz vaqt birga yashashdi. Ammo man qilingan daraxtdan yeganliklari sababli yerga yuborildilar. Alloh Odam alayhissalomni yer yuzida o'z xalifasi, noibi qildi. Odam alayhissalomga payg'ambarlik berildi. U kishiga 10 sahifadan iborat kichik bir kitob ham berildi. Odam ato va Havvo onamiz bugungi Arabiston yarim orolida hayot kechirib, o'sha yerda olamdan o'tganlar. Idris alayhissalom Qur'onda zikr qilingan payg'ambarlardan. U kishi Odam alayhissalomning 5-avlod farzandi edilar. Alloh u kishiga 30 sahifali kitob berdi va ko'pgina ilmlarni o'rgatdi. U kishidan oldin odamlar hayvonlarning terisini yoki barglarini kiyib yurishardi. Idris alayhissalom odamlarga matodan kiyim tikishni va shaharlar qurishni o'rgatgan birinchi insondir. Qo'lingizga qalam yoki ruchkan ushlaganingizda Idris alayhissalomni albatta bir eslab qo'ying. Chunki Idris alayhissalom qalam bilan yozishni boshlagan birinchi inson ham edilar. U zot yulduzlar va osmon harakatlarini o'rgangan birinchi astronom. Shuning uchun u kishini ilm-fan payg'ambari deyshadi. U kishi Bobilda dunyoga kelgan bo'lsa, keyinroq hijrat qilib Misrga bordilar va u yerda ko'p yillar odamlarga haq dinni o'rgatdilar. Anbiyo surasida biz u kishini oliy maqomga ko'tardik deyiladi. Shu sababdan ba'zi islom ulamolarining fikricha u kishi dunyoda vafot etmagan, balki osmonga ko'tarilganda o'sha yerda omonatlarini topshirganlar. Ba'zi rivoyatlarda esa u kishi shu dunyoda hayotdan ko'z yumgan va pokiza ruhlari 4-osmonda joylashgan deyiladi. Yana Alloh biladi. Nuh alayhissalom. Bu zot Idris alayhissalomdan keyin yuborildilar. Islom tarixchilarining ta'kidlashicha, u kishi bugungi Iroqning Mosul hududiga yuborilganlar. U kishining qavmi Mesopotamiyaning butparastlari bo'lib, ushbu davrda odamlar butlarga sig'inishardi. Nuh alayhissalomga 50 yoshlarida payg'ambarlik berildi. Shundan keyin 950 yil davomida odamlarni Allohga iymon keltirishga va butparastlikni tark etishga da'vat qildilar. Lekin juda ko'pchilik rad etdi. U zotning ustidan kuldi va yomon munosabatda bo'ldilar. Alloh buyuk to'fon, Nuh to'foni haqida xabar berdi. Allohning amri bilan u kishi katta kema yasadilar. Unga mu'minlarni va har bir hayvondan bir juftdan chiqardilar. Keyin to'fon keldi. Kofir bo'lganlarning hammalari g'arq bo'ldilar. Rivoyatlarga ko'ra to'fon 6 oy davom etgan. Shundan keyin kema Judi tog'iga borib to'xtadi. Hazrati Nuh alayhissalomning 4 o'g'li bor edi, ammo bittasi kemaga minmay iymonsiz holda cho'kib ketgan. 3 o'g'illari esa Som, Hom va Yofaz. Ushbu 3 kishi butun insoniyatning otasiga aylandi. Islom tarixchilariga ko'ra, Somning avlodlaridan arablar, yahudiylar, forslar, Homning avlodlaridan afrikaliklar, misrliklar va habashlar, Yofasning avlodlaridan turklar, mo'g'ullar, xitoyliklar,
Hind va yevropaliklar tarqalgan. Shu sababli Nuh alayhissalom ikkinchi odam deb ham aytiladi. U kishi 1000 yil yashagan. Hud alayhissalom. Bu zot Nuh alayhissalomning o'g'li Somning avlodidan bo'lib, u kishi bugungi Yamanda joylashgan Od qavmiga yuborilgan edilar. Od ahli savdo satq bilan kun ko'rardi. Vaqt o'tishi bilan boy va qudratli bo'lishdi. Baland binolar qurishdi, lekin ular butparastlikni boshlashdi. Hud alayhissalom ularni Allohga iymon keltirishga chaqirdi. Ular esa har doimgidek rad etishdi. Shunda Alloh ularni avval ochlik bilan ogohlantirdi. So'ng ularni butunlay vayron qilgan kuchli, issiq shamolni yubordi. Faqat Hud alayhissalom va u kishi bilan birga bo'lgan mu'minlar omon qoldilar. Hud alayhissalom keyinchalik Makka ga joylashdilar va o'sha yerda vafot etdilar. Solih alayhissalom. Bu zot Samud qavmiga yuborildilar. Samud qavmi ham butparast edi. Ammo ular texnologiya va qurilishda juda mohir odamlar edi. Tog'larni o'yib uylar solishar, mustahkam shaharlar qurishardi. Ular bugungi Saudiya Arabistonining g'arbiy hududida yashashgan. Solih alayhissalom o'z qavmini Allohga iymon keltirishga da'vat qildilar. Shunda ular: "Agar mana bu toshdan bir homilador tuya chiqarib bersang, iymon keltiramiz" deyishdi. Solih alayhissalom duo qilganida toshdan ulkan homilador bir tuya chiqib keldi. Ammo bu badbaxtlar kechasi tuyani so'yib tashlashdi. Bu shunchaki hayvonni o'ldirish emas, Allohning mo'jizasini yo'q qilish edi. Keyin ularga 3 kunlik ogohlantirish berildi. 3-kuni dahshatli qichqiriq ovozi ko'tarilib, yer larzaga keldi. Samud vayron bo'ldi. Faqat Solih alayhissalom va ba'zi mu'minlar omon qoldilar. Samud qavmining halokati Qur'oni Karimdagi katta ibratdir. Ibrohim alayhissalom. Islomdagi 5 ta ulul azm, matonatli payg'ambarlardan birilar. U kishi butparast bo'lgan Kaldoniylar qavmiga yuborildilar. U kishi tavhidni, Allohning yagonaligini himoya qilardi. Bir kuni qavm bayram qilayotganida Ibrohim alayhissalom eng kattasidan tashqari barcha butlarni sindirib, boltani butlarning kattasining bo'yniga ilib qo'ydilar. Qaytib kelishgach qavm buni kim qildi deb so'radi. Ibrohim alayhissalom buni eng kattasi qilgandir. Agar gapira olsa, o'zidan so'rab ko'ringlar dedilar. U kishi hikmat bilan ularni mot qildi. Lekin qavm g'azablanib, ulkan olov yoqdi va Ibrohim alayhissalomni unga uloqtirishdi. Allohning amri bilan olov kuydirmadi. Keyinchalik Ibrohim alayhissalom ayoli Sora bilan birga avval Misrga, keyin Falastinga hijrat qildilar. Misrda Hojar onaga uylandilar. Ko'p yillardan so'ng Hojar onadan Ismoil alayhissalom tug'ildi. Ismoil alayhissalomdan arablar va Muhammad alayhissalomning nasli tarqaldi. Bugungi kunda Eidul Azho, Qurbon hayitini aynan Ismoil alayhissalom sababli nishonlaymiz. Sababini yaxshi bilasiz. Ibrohim alayhissalom 175 yoshida Quddusda vafot etganlar va u kishi Allohning xalili, do'sti degan maqomga erishdilar. Lut alayhissalom. Bu zot Ibrohim alayhissalomning jiyanlari bo'lib, Bobildan Shomga hijrat qilgach, Sodom qavmiga yuborildilar. Bu hudud bugungi Iordaniya va O'lik dengiz atroflariga to'g'ri keladi. Bu voqea Nuh alayhissalom to'fonidan bir necha asr o'tib, taxminan miloddan avvalgi 2000-yillarda sodir bo'lgan. Lut alayhissalom o'z qavmiga mo'jizalar ko'rsatdilar. Musaffo osmondan yomg'ir yog'dirdilar, tosh bilan gaplashdilar. Lekin qavm butparast edi va dunyoda birinchi bo'lib sadomiya, bachchabozlik, yana ham aniqroq aytsak, LGBT bilan shug'ullanganlar edi. Bu shunchaki gunoh emas, insoniy tabiatga qarshi zo'ravonlik edi. Bir kuni 3 nafar kelishgan yigit Lut alayhissalom uyiga keldi. Ular Lut alayhissalom uyida mehmon bo'lishar ekan, la'nat qavm ularni topshirishni majburan talab qilib turib oldi. O'sha yigitlar bilan ham iflos ishlarini bajarish uchun. Ammo ular farishtalar edi. Shunda farishtalar Lut alayhissalomga kechasi chiqib ketinglar deyishdi. Va ertalab shahar ag'dar-to'ntar bo'ldi. Osmondan toshlar yog'ildi va butun qavm halok bo'ldi. Bu jazo faqat bachchabozlik uchun emas, balki odam fitratiga qilingan hujum sababli ularga berildi. Ismoil alayhissalom. Yuqorida eslatganimizdek, Allohning ulug' nabiyi Hazrati Ibrohim alayhissalomning birinchi o'g'illari. U kishining onalari Hojar ona. U kishi hali go'dak bo'lganlarida Alloh Hazrati Ibrohim alayhissalomga ayoli va o'g'lini Makkaning suvsiz, unumsiz, kimsasiz hududida qoldirishni amr etdi. Hazrati Hojar ona suv izlab Safo va Marva oralig'ida yugurdilar va Allohga duo qildilar. Alloh u kishining duolarini qabul qildi va Zamzam bulog'i otilib chiqdi.
Bu suv bugungi kungacha oqib turibdi. Hazrati Ismoil alayhissalom keyinchalik Ka'bani qurishda Hazrati Ibrohim alayhissalomga yordam berdilar. U kishi arablarning muhtaram otasi hisoblanadi va Hazrati Muhammad alayhissalom u kishining naslidan bo'ladilar. U kishining hayoti sabr, bo'ysunish va fidokorlik sabog'ini beradi. Alloh bizga u kishidek mustahkam iymon bersin. Ishoq alayhissalom Allohning ulug' nabiyi Hazrati Ibrohim alayhissalomning ikkinchi o'g'illari. U kishining onalari Sora ona. Sora ona juda yoshlari o'tib qolganida Alloh azza va jalla farishtalarini u ayolga yubordi va o'g'il ko'rish haqida xushxabar berdi. Tug'ishlik yoshidan o'tgan Sora ona bundan ajablanib qoldi. Lekin Allohning va'dasi haq. Hazrati Ishoq alayhissalom tug'ildilar va nabiy bo'ldilar. U kishining naslidan Yaqub alayhissalom va Yusuf alayhissalom kabi juda ko'plab anbiyolar keldi. U zot Falastinda yashadilar va Aqso masjidini qayta ta'mirladilar. Ishoq alayhissalomning dunyoga kelishi bizga Allohning va'dalari qancha vaqt o'tmasin hamisha amalga oshishini, sabr va ishonch bilan qilingan har bir duo qabul bo'lishini o'rgatadi. Yaqub alayhissalom Allohning muhtaram nabiyi Ishoq alayhissalomning o'g'illari. U kishining ikkinchi ismlari Isroil edi. Shu sababli u kishining avlodini Bani Isroil deyshadi. U kishi Hazrati Yusuf alayhissalomning otalari. Yoshligida Hazrati Yaqub alayhissalom o'z akasi bilan kurashda g'alaba qozonib, Allohning rahmati va barakotiga erishganlar. U kishining o'g'li Yusuf alayhissalom aka-ukalari oiladagi hasad sababli quduqqa tashlab yuborishadi. Hazrati Yaqub alayhissalom juda qayg'uradilar va ko'zlari ko'r bo'lib qoladi. Lekin u kishi Allohga ishondilar va duo qildilar. Alloh Hazrati Yusuf alayhissalomni Misr hukmdori qildi. Keyinchalik butun oila u yerga ko'chib o'tdi. Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomni bag'riga bosganida ko'zlari yana ko'ra boshlagan. Alloh u kishiga baraka berdi va naslidan ko'plab anbiyolarni chiqardi. Yusuf alayhissalom Allohning suyukli nabiyi Yaqub alayhissalomning eng sevikli o'g'illari. Yoshligida u kishi quyosh, oy va 11 ta yulduz u kishiga sajda qilayotganini tushida ko'rdilar. Otalari buni buyuk maqom deb tushundilar. Bundan xabar topgan aka-ukalarda hasad paydo bo'ldi. Ular Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlab yuborishdi va otalariga Yusufni bo'ri yeb ketdi deb yolg'on gapirishdi. Bir karvon Yusuf alayhissalomni tortib olib, Misrda qul qilib sotib yuborishdi. Misrda Yusuf alayhissalom Azizning uyida yashadilar va Zulayho fitnasi sabab keyinchalik qamoqqa tashlandi. 7 ta semiz sigir va 7 ta oziq sigirlar. Podshoning o'sha mashhur tushi. Yusuf alayhissalom bu tushni ta'bir qilib, 7 yil to'kinsochillik va yana keyin 7 yil qurg'oqchilik bo'ladi dedilar. Va xuddi shunday bo'ldi. Podshoh u kishini Misrning xazinachisi etib tayinladi. Qurg'oqchilik davrida aka-ukalari Misrga kelishdi. Yusuf alayhissalomning butun oilasi Misrga ko'chib keldi va tushi haqiqatga aylandi. Ota-onalari va 11 aka-ukalari sajdaga yiqilishdi. Shuayb alayhissalom Allohning solih bir nabiyi edilar. U kishi Madyan qabilasiga yuborildilar. Bu odamlar savdo-sotiq bilan shug'ullanishardi, lekin juda g'irromchi odamlar edi. Tarozdan urib qolishar, yolg'on va zulm qilishardi. Alloh Shuayb alayhissalomni ularga tavhidni o'rgatish va adolatga buyurish uchun yubordi. U kishi faqat yagona Allohga ibodat qiling, tarozdan to'liq torting, odamlarga zarar yetkazmang deya da'vat qilardi. Lekin Madyan ahli rad etdi. Ular o'z payg'ambarlariga tahdid qilishdi va Allohning dinini masxara qilishdi. Oxirida dahshatli hayqiriq va kuchli zilzila keldi. Barcha kofirlar halok bo'ldi. Faqat mu'minlar omon qoldi xolos. Bu voqea bizga savdoda ham halollik va adolat shartligini o'rgatadi. Aldamchilik va zulmning oqibati halokatdir. Savdogarlar diqqat qiling. Tarozdan urganlarga alohida payg'ambar yuborilgan. Demakki, bu gunoh bilan hazillashib bo'lmaydi. Ayyub alayhissalom Allohning sabrli nabiylaridan. U kishi juda badavlat, katta oila sohibi edi. U kishining minglab hayvonlari, ekin maydonlari va o'g'il qizlari bor edi. Shayton Allohdan u kishining iymonini sinash uchun izn so'radi. Shaytonga izn berildi. Keyin u zotga ketma-ket balolar keldi. Boyligi qo'ldan ketdi, hayvonlari o'ldi, o'g'il qizlari ham vafot etdi. Oxirida u kishiga uzoq davom etgan xastalik ham yetdi. Badanida jarohatlar, og'riq, kecha-yu kunduz ingrashlar, hatto do'stlari ham uzoqlashib ketishdi. Shayton shu lahzalarda u zotni fitnaga solishga qattiq urindi. Lekin Hazrati Ayyub alayhissalom hech qachon shikoyat qilmadilar.
U kishi faqat duo qildilar. Yo Parvardigoro, menga ozor yetdi. Yo Robbim, o'zing eng rahimlidirsan, derdi xolos. Biror marta qaysi gunohim uchun demadilar. Alloh u kishining duosini qabul qilib, oyog'ingni yerga ur deb amr qildi. Muzdek buloq otilib chiqdi. O'sha suvda cho'milgan edilarki, xastaligi yo'qoldi. Badallari yana navqiron bo'ldi. Alloh u zotga yana boylik, oila va sog'lig'ini qaytarib berdi. Hatto oldingidan ham ziyoda qilib. Ayyub alayhissalom voqeasi musibatlanganlar uchun eng katta dasturi amaldir. Zulkifil alayhissalom Allohning muhtaram nabiyi yoki solih inson edilar. U zot nabiy yoki solih banda ekani haqida ulamolar orasida ixtilof bor. Qur'onda u kishining zikri 2 joyda kelgan bo'lib, u kishi sabrli hamda solih bandalar qatorida sanab o'tilgan. Bir rivoyatga ko'ra, u kishining qabilasida har kuni 100 kishiga yordam beradigan solih bir kishi bor edi. U kishi vafot etgach, Alloh Hazrati Zulkifil alayhissalomni yubordi va sen uning mas'uliyatini o'z zimmangga ol deb amr qildi. U kishi men har kuni 100 kishining muammosini hal qilaman va hech kimga g'azab qilmayman deya qasam ichdilar. Bir kuni shayton alayhi la'na soxta da'volar bilan kelib, uzoq vaqt u zotga atayin xalaqt berdi. Hazrati Zulkifil alayhissalomning sabri tugadi. U kishi g'azablanib, ertalab uni jazolashga qasam ichdi. Kechasi farishta kelib, siz qasamingizni buzdingiz deb eslatdi. U kishi darhol tavba qildilar va Allohdan mag'firat so'radilar. Alloh taolo u kishining tavbasini qabul qildi. U zot Zulkifil deb atalishiga sabab ishlarga kafil bo'lib mas'uliyatni o'z zimmasiga olganlari va buni bajarganlari uchundir. Bu voqea haqida batafsil mavzu tayyorlaganmiz. Bir tinglab ko'ring. Zulkifil alayhissalom bugungi Suriya hududida yashab o'tganlar. Yunus alayhissalom Allohning nabiyi. U kishi Iroqning Naynava hududiga yuborilganlar. Odamlar juda gunohkor edi. Shirk, zulm va yomon ishlar qilishardi. Yunus alayhissalom ularni ko'p da'vat qildi. Tavhidni qabul qiling, gunohlarni tark eting, aks holda azob keladi. Lekin odamlar masxara qilishdi. Shunda Yunus alayhissalomning jahllari chiqib, qavmini tark etib shahardan chiqib ketdilar. Bu ishni Allohning iznisiz qildi. Yo'lda bir kemaga chiqdilar, bo'ron ko'tarildi va kema cho'ka boshladi. Qur'oni Karimdan ma'lumki, bu bo'ron Yunus alayhissalom sababli edi. Keyinroq u kishini baliq yutib yubordi. Baliqning qornida, chuqur dengizda, zulmatda Yunus alayhissalom tavba qildi. La ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Ha, o'sha mashhur duo. Alloh o'z zotdan duosini qabul qildi. Baliq u kishini qirg'oqqa chiqarib yubordi. Baliq qornida terisi rak bo'lib qolgan Yunus alayhissalom oshqovoq bilan davolandilar. Hazrati Yunus alayhissalom qaytib keldi va odamlar iymon keltirishdi. Bu voqea nabiylar ham inson ekanini, g'azab kelib qolishi mumkinligini, ammo tavba bilan har bir gunoh kechirilishini o'rgatadi. Duo hech qachon rad etilmaydi. Muso alayhissalom Allohning kalomi bo'lmish Qur'onda eng ko'p zikr qilingan payg'ambar. U kishi Bani Isroilning rahnamosi va kalimulloh edilar. Alloh u kishi bilan bevosita gaplashgan inson bolasi. O'sha mashhur zolim Fir'avn zamonida tug'ilganlar. Onasi u kishini savatga solib, daryoga oqizib yubordi. Fir'avnning ayoli Osiyo esa u kishini olib tarbiyaladi. Ulg'aygach adashib bir misrlikni o'ldirib qo'ydilar va shu sababli Madyanga hijrat qilishga majbur bo'ldi. U yerda uylandi. Tur tog'ida olovni ko'rdilar va o'sha yerda Alloh bilan gaplashib, payg'ambarlikni qabul qildilar. Musa alayhissalom Misrga qaytganlarida akalari Harun alayhissalom bilan birga Fir'avnni da'vat qilishdi. Alloh Fir'avn qavmiga 9 ta mo'jizani yubordi. Hassa ilonga aylandi, qo'llar nur sochdi va dengiz ikkiga bo'lindi. Bani Isroil o'sha dengizdan o'tdi. Lekin Fir'avn g'arq bo'ldi. Tur tog'ida Alloh azza va jalla Musa alayhissalomga Tavrotni berdi. Musa alayhissalom shu sababli 40 kunga chiqib ketdilar. Mana shu orada bu bema'ni qavm oltindan bir buzoq yasab, unga sig'inib yubordi. U kishining hayoti mo'jiza, rahnamolik, sabr va Alloh bilan muloqotning ulkan namunasi. Harun alayhissalom Allohning solih nabiyi va Hazrati Musa alayhissalomning akalari. Bu zot Bani Isroilning muhtaram oilasidan edilar va juda suxandon, shirin so'z, gapirganda odamlarni mahliyo qilib qo'yardi. Zolim Fir'avn davrida bu ikki aka-uka dunyoga kelishgan edi. Alloh Hazrati Musa alayhissalomni nabiy qilganida u kishi tilidagi duduqlik sabab duo qildilar.
Akam Horunni menga yordamchi qilib bergan. Alloh bu duoni qabul qildi va Horun alayhissalomni ham o'z nabiyi qildi. Ikkovlari Misrga bordilar. Hazrat Horun alayhissalom Fir'avn saroyida turib juda go'zal so'zladilar. Tushuntirdilar, lekin Fir'avn rad etdi. Mo'jizalar vaqtida ham Horun alayhissalom Musa alayhissalom bilan birga edilar. Hassa, qo'l, bo'ron hammasida birga edi. Musa alayhissalom aytganimizdek 40 kunga Tur tog'iga ketganlarida Horun alayhissalomni qavmga rahnamo qilib qoldirib ketdilar. Odamlar oltindan buzoq yasaganlarida Horun alayhissalom bu gunoh, Allohdan qo'rqinglar deb juda ko'p to'xtatdilar, lekin odamlar quloq solishmadi. U kishi yolg'iz bo'lganligi sababli qavmga kuchlari yetmadi. Musa alayhissalom qaytib kelgach, Horun alayhissalomdan juda g'azablandilar. Lekin Alloh Horun alayhissalom harakat qilganliklarini bildirdi. Hazrat Horun alayhissalom vafodor aka, yaxshi vazir va yumshoq ko'ngil nabiy edilar. Davud alayhissalom Allohning ulug' nabiyi va ulug' podshoh. U kishi Bani Isroilning ulug'laridan bo'lib, juda go'zal ovoz sohibi edi. U zot Zaburni o'qiganlarida tog'lar ham jo'r bo'lar edi. Uchayotgan qushlar to'xtab qolishardi. Bu zot yoshligida cho'pon edilar. O'sha davrda Jolut ismli zolim Bani Isroilga hujum qilganida Tolut qo'shinida bo'lgan Davud alayhissalom kichik bir toshni olib palahmondan otdilar va Jolutni o'ldirdi. Alloh u kishiga g'alaba va podshohlikni baxsh etdi. Podshoh bo'lganlarida adolat davri bo'ldi. Har kuni 100 rakat nafl o'qirdilar. Yarim kunni ibodat qilsa, yarim kunni davlat boshqaruvi bilan o'tkazardi. U kishiga Zabur nozil qilindi. Bu Allohning kitoblaridan biri. U kishining hayoti adolat, ibodat, tavba va go'zal ovoz sabog'idir. U kishining naslidan ko'plab anbiyolar keldi. Sulaymon alayhissalom Allohning ulug' nabiyi va podshohi. Hazrati Davud alayhissalomning o'g'li. Yosh bo'lishiga qaramay Alloh u kishiga hikmat, adolat va juda katta saltanat baxsh etdi. Bir kuni ikki ayol go'dak ustida talashib keldilar. Biri u meni bolam desa, ikkinchisi meniki derdi. Shunda Sulaymon alayhissalom amr qildi. Bu go'dakni yotqizing va qilich bilan teng ikkiga bo'lib tashlanglar dedi. Mana shunda ayollardan biri, ya'ni uning haqiqiy onasi dod deb, bo'ldi, yetar. Men da'voyimdan qaytdim. Bu go'dakni o'sha ayolga bera qoling, lekin o'ldirmanglar deya yolvordi. Bu ish Sulaymon alayhissalom qanchalar yuksak farosat egasi ekaniga dalolat qilardi. Bolaning haqiqiy onasi shu yo'l bilan aniqlanib, bola onasiga qaytarildi. Alloh u kishiga mo'jizalar berdi. Shamolga minish, hayvonlar va qushlarning tilini tushunish, u kishining qo'shinida insonlar, jinlar, qushlar va hayvonlar bor edi. Saba qirolichasi Bilqis bilan bo'lgan hodisa. Hazrat Sulaymon alayhissalom uning taxtini keltirganida Malika Bilqis buni ko'rib iymon keltirdi. U kishi Masjidul Aqsoni tiklagan birinchi inson bo'ldi. Hassaga suyanib turgan paytida omonatini topshirdilar. Ammo jinlar ishlashda davom etaverishdi. Qachonki hassani yog'och qurti yeb bitirgach, badani yerga yiqildi. Shunda hamma bildiki, jinlar g'aybni bilmas ekan. Ilyos alayhissalom Hazrati Ilyos alayhissalom Allohning pok nabiylaridan. U kishi Bani Isroil davrida Livan yaqiniga yuborilgan payg'ambar. O'shanda odamlar butlarga sig'inishardi. Ayniqsa katta Baal ismli butga. U kishi faqat yagona Allohga ibodat qiling, butlarni tark eting, aks holda azob keladi deb ko'p ogohlantirdi. Odamlar masxara qilishda davom etishdi. Podshoh Ahab va uning ayoli Izabel u kishini o'ldirish bilan tahdid qilishdi. Hazrati Ilyos alayhissalom mo'jiza ko'rsatdilar. Baal sig'inuvchilari bilan musobaqalashdi. Ikkala taraf qurbonliklarni qo'ydi. Sig'inuvchilar Baaldan olov so'rashdi, lekin hech narsa bo'lmadi. Shunda Ilyos alayhissalom ham Allohga duo qilganida osmondan olov tushib, qurbonlikni kuydirib tashladi. Odamlar hayratda qolishdi va ko'plar iymon keltirdi. Lekin podshoh yana shirk keltirishni boshladi. Alloh qurg'oqchilik yubordi. 3 yil yomg'ir yog'madi. Odamlar ochlikdan o'la boshlashdi. Shunda Ilyos alayhissalom Allohga duo qildilar. Alloh u zotning duosini ijobat qilib, yomg'ir yog'dirdi va yer yana yashnadi. Bu voqea bizga shirk eng katta gunoh ekanini o'rgatadi. Alloh barchamizni shirkdan o'zi asrasin. Aliyasa alayhissalom Allohning solih nabiyi va Ilyos alayhissalomning izdoshi. U kishidan keyin Bani Isroilning rahnamosi bo'ldi. U kishi juda ilmli, sabrli va mo'jizalar sohibi edi. Odamlar yana shirkka botishgan edi.
Bir safar bir kambag'al ayolning o'g'li o'lib qoldi. U yig'lab Aliyasa alayhissalomning oldilariga keldi. U kishi duo qilganida Alloh bolani tiriltirdi. Odamlar hayratda qolib iymon keltirishdi. Ikkinchi mo'jizasi shuki, bir daryo bor ediki, suvi zaharli edi. Kim undan ichsa o'lardi. Shunda Aliyasa alayhissalom kelib unga tuz soldilar va duo qildilar. Suv chuchuk bo'ldi va hamma icha boshladi. Bunga hasad qilgan bir podshoh u kishini hibsga olishga urindi. Aliyasa alayhissalom duo qilganida podshohning qo'llari qotib qoldi. Podshoh tavba qilgach, u yana tuzaldi. Bu zot nabiyga merosxo'r bo'lgan payg'ambar edi. Shu sababli ko'p barakalar ato etildi. Duo bilan ko'p narsalar ortga qaytadi. Zahar ham shirin bo'ladi. Zakariya alayhissalom bir keksa nabiy va Bani Isroilning imomi edilar. U kishi juda keksa yoshlarida ham masjidda ibodat qilardilar. Odamlarga tavhidni o'rgatar va adolat bilan hukm chiqarardi. Ayollari bepusht edi va ikkovlari ham qarib qolishgan edi. Shunday bo'lsa-da, Zakariya alayhissalom duo qildilar. Ey Allohim, menga solih farzand bergin. Bir kuni mehrobda namoz o'qiyotganlarida farishta keldi va xush xabar berdiki, o'g'il ko'rasan va uning ismi Yahyo bo'ladi. Zakariya alayhissalom hayron bo'lib qoldi. Ayolim bepusht bo'lsa, o'zim keksa bo'lsam bu qanday bo'ladi? Shunda farishta Alloh uchun hamma narsa osondir dedi. Keyin Yahyo alayhissalom tug'ildilar va ilmli nabiy bo'lib yetishdilar. Bani Isroil odamlari gunohkor bo'lib ketishdi. Zakariya alayhissalom ularni to'xtatgan edilar, u kishini arra bilan kesib shahid qilishdi. Xudoga la'nati bo'lgunlar. Zakariya alayhissalomning farzand ko'rishi yosh yoki bepushtlik Alloh uchun to'siq emasligini ko'rsatadi. Duoni chin dildan qiling va hech qachon noumid bo'lmang. Yahyo alayhissalom Allohning pok nabiyyi va Hazrati Zakariya alayhissalomning o'g'illari. Keksa ota va bepusht onadan tug'ilgan mo'jizaviy farzand va ismini ham Allohning o'zi qo'ygan edi. Yahyo, ya'ni yashaydigan barhayot inson. Yoshligidan juda ilmli, himmati baland va Allohdan qo'rquvchi, taqvodor odam edi. Odamlar u kishini Masihning xushxabarchisi deyishardi. Chunki u zot Hazrati Iso alayhissalomning kelishlaridan xushxabar berardilar. U kishi oddiy hayot kechirardi. Jun kiyim kiyar, kechasi bilan ibodat qilar, kunduzi odamlarga tavhidni o'rgatardi. Hech qachon g'azablanmasdilar. Alloh u kishiga hikmat va payg'ambarlikni berdi. Bir payt podshoh Hirot o'z jiyaniga uylanmoqchi bo'lganida, Yahyo alayhissalom ochiqchasiga unga qarshi chiqib, bu botil va harom nikohdir, tavba qilgin deganida podshohning g'azabi keldi. Boylikka ega chiqmoqchi bo'lgan qiz va uning onasi qasos olish maqsadida Yahyo alayhissalomning boshini keltirishni buyurdi. Bani Isroil jinoyatga qo'l urib o'z payg'ambarini qatl qildilar va Tilla Patnisda u kishining boshini keltirishdi. Rivoyatlarga ko'ra uzilgan bosh gapirishda davom etdi. Bu noto'g'ri, bu harom ishdir. Odamlar qo'rqib ketishdi. Shundan keyin Alloh u kishining pokiza ruhini o'z huzuriga ko'tardi. Bu ulkan jinoyat haqida kanalda batafsil mavzu bor. Yahyo alayhissalom Iso alayhissalom bilan bir zamonda yashagan bo'lib, ham halovatchalar edi. Alloh bizga ham Yahyo alayhissalomnikidek haqiqatgo'ylik va shijoat bersin. Iso alayhissalom Ruhulloh. U kishining onalari Maryam alayhissalom pokiza va Alloh tomonidan tanlab olingan ayol. Bu zot otasiz dunyoga keldilar. Alloh bo'l dedi va u kishi dunyoga keldi. Go'daklik chog'laridayoq beshikda gapirgan chaqaloqlardan biri. Men Allohning bandasiman, menga Injil berildi va nabiy qilindim deya gapirgan inson. Odamlarning hammalari bundan hayratda qolishgan edi. U kishi loydan qushlar yasardilar va Allohning amri bilan ularni tiriltirardilar. Ko'rlarning ko'zini ochar, xastalarga shifo berar va o'liklarni ham tiriltirardilar. Havoriylar esa u kishining hamrohlari bo'lishdi. Yahudiy ulamolari hasad qilib, u zotga podshoh oldida soxta ayblovlar qo'yishdi. U zotni o'ldirmoqchi bo'lishganida Alloh Iso alayhissalomni tiriklayin o'z huzuriga ko'tarib oldi. Shundan keyin bir kishi u zotga o'xshatib qo'yildi va o'shani olib xochga osishdi. Iso alayhissalom ikkinchi marotaba albatta tushadilar. Adolat o'rnatadilar va Dajjalni o'ldirib, so'ng Muhammad alayhissalomga ummat bo'lgan holda olamdan o'tadilar. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Bu ism tilga olinganida qalbga bir salqinlik tushadi. Ko'zlar yoshlanadi, ruhlar larzaga keladi. Xuddi Makka kechasida o'sha birinchi vahiy nozil bo'lganidek va butun koinot nafas olmay to'xtab qolganidek. U kishi rahmatan lil alamin.
Onasining qabri tepasida yig'lagan bir yetim, Hiro g'orida yig'lagan bir yigit, Toif toshlaridan qonga belangan bir nabiy, shuncha azob uqubatga qaramay, ey Allohim, qavmimga hidoyat ber, ular bilishmayapti deya olgan Xotamul Anbiyo. U kishining yuzlari xuddi to'lin oydek nurli, yengil qizilligi bor, ko'zlarida dengiz chuqurligi, tabassumlarida jannatning ifori. Yurganlarida yerdan xushbo'y hid taralar, bulutlar ustilarida soya solar, qushlar u kishi bilan birga uchishar, kiyimlari oddiy, ozoda, ba'zan oila bitta kiyim, o'z kiyimlarini o'zlari yamar, oyoq kiyimlarini tuzatar, uyda ayollari va farzandlariga yordam berar, Isro va Me'roj sohibi, payg'ambarlar imomi. Qachonki dunyo podshohlari u kishining huzuriga kelishsa, yerda o'tirgan bo'lardi. Hech qanday kibr yo'q holda. Gapirgan har bir so'zlari Qur'on nuri, har bir jumlalari rahmat xabari. Bir qulni ozod qilsalar, bugundan boshlab sen mening birodarimsan der edilar. Bir yomon yahudiyning janozasi o'tib qolsa ham o'rnidan turar edilar va u ham inson-ku derdi. Makka fath kunida 13 yil azob berganlarni bir lahzada kechirib yubora olgan buyuk axloq egasi. Makkada tug'ildilar, Madinaga hijrat qildilar va o'sha yerda 63 yoshlarida olamdan o'tdilar. Muhammad alayhissalomga va barcha payg'ambarlarga Allohning salovati va salomi bo'lsin.